بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hurmatli tahsin tolibalari, bugungi mavzuyimizni inshaalloh boshlaymiz. Bugungi mavzuyimiz ilm olish sirlari mavzusini ostidagi eng muhim mavzulardan biri bo'lgan, ya'ni ilm olishdagi biz uchraydigan to'siqlar. Agar bu to'siqlar haqida aytadigan bo'lsak, albatta bular juda ham ko'p, juda ham, ya'ni agar biz bahonalar, to'siqlar haqida gapiradigan bo'lsak, son sanoqsiz bo'lishligi bu aniq, lekin biz faqatgina eng kerakli va eng muhim bo'lgan 3 ta to'siq haqida bugun gaplashamiz inshaalloh. Ilm olishdagi 3 ta asosiy to'siq. Birinchi to'siq bu ichki ruhiy to'sqinlik. Shubha, qo'rqish va yoki o'z-o'zini inson o'sha toliba ilm kamsitishi va yoki kichik ko'rishi. Buni ma'nosi qanday qilib tushuntirsak bo'ladi? Ya'ni bu masalan ba'zi insonlar shunaqa insonlar bo'ladiki, hamma tarafdan, ya'ni hamma jihatdan o'zini kam ko'radi. Hamma jihatdan. Masalan, ayollar ovqatni zo'r shirin qilsa ham o'zidan yaxshi qiladiganlarni ko'rib, men yaxshi qila olmayman deb o'zini qilgan o'sha ovqatini va yoki o'sha pishirgan somsasini, voy men chiroyli qildim shuni, yaxshi qildim deb o'ziga o'zi rahmat aytib, o'ziga o'zini ya'ni qadrlamaydigan insonlar bo'ladi. Va yoki ilmiy darajasi bo'lsin va yoki umuman olganda dunyoviy bir ishlarda u orttirgan muvaffaqiyatlarini ko'ra olmaydigan insonlar bo'ladi. Bu insonlarda bu holat aynan birinchi to'siq juda ham ko'p uchraydi. Ya'ni o'zini olayotgan ilmlarini yetarli emas deb ko'radi. Ya'ni o'sha o'qiyotgan Qur'onini men hali yaxshi o'qishni bilmayman deydi, yoki o'sha o'qiyotgan darsini men baribir epla olmayman deydi va yoki ustozga topshirgan narsasini va yoki o'sha 5 oydan beri, 6 oydan beri o'qiyotgan va shu 6 oy ichida chiqargan natijasini qanchalik qadrli ekanligini ko'ra olmaslik aynan mana shu birinchi to'sqinlikka kirib keladi. Buni sababi aynan boyagi aytganimizdek, u inson o'zini qadrlamasligidan kelib chiqadi va yoki inson o'zini nimalarda qadrlash kerakligini bilmasligidan kelib chiqadi. Chunki ba'zi insonlar o'z qadrini qimmat soatlar taqishlik bilan va yoki qimmat ko'ylaklar kiyishlik bilan va yoki tovoni baland oyoq kiyimlar kiyishlik bilan o'zini qadrli his qilishi mumkin. Lekin bu qadr haqiqiy qadr emas. Haqiqiy inson o'zini qadr qiymatini bilishlik bu aynan ilmda, Qur'on o'qishlikda va yoki ibodatlarda inson o'zini qadrini bilishlik va mana shu yo'lda o'zini topishlik bu asosiy yechim bo'la oladi. Demak, bu birinchi to'siqimiz nima ekan? Ichki ruhiy to'sqinliklarimiz, ya'ni o'zimizga o'zimiz ishonmasligimiz. Ba'zi o'quvchilarni ko'rasiz, 15 pora, 20 pora yodlagan bo'ladi. Hali men hech narsa qilmadim, mendan hech narsa chiqmaydi deb o'zini pastga uradi. Holbuki 10 pora yodlash va yoki 15 pora yodlashlik bu juda ham katta mehnat talab qiladigan va yoki juda ham katta sabr talab qiladigan narsa. 10 pora, 15 pora yodlabdi degani bu demak o'sha qizni va yoki o'sha talabani zehni baland ekanligiga dalolat qiladi. Ya'ni zehni bor ekanligiga dalolat qiladi. Ya'ni bu bir tarafdan qaraydigan bo'lsangiz, ya'ni o'zini kamtarin tutayotganga ham o'xshaydi, lekin bu kamtarlik biroz ba'zida noto'g'ri ishlab qolishligi mumkin. Bu kamtarligi sababidan o'zini ya'ni yetarsiz his qilib, u o'sha ilmini oxirigacha yetkazmasligiga olib borishligi mumkin. Ya'ni bu salbiy fikri bilan qoriya bo'lish mumkin bo'lgan qiz ham hattoki qoriya bo'lishlikkacha yetib bormaydi. O'ziga ishonchsizligi, o'ziga bo'lgan shubhasi sababli. Bu to'siqni boya aytganimizdek, yechimi birinchi o'rinda siz qadringiz qayerda ekanligini to'g'ri o'lchashlikni bilishingiz kerak. Ya'ni bu siz o'qiyotgan birgina oyatingiz qanchalik qadrli ekanligini, birgina oyat yodlashingiz, birgina sura yodlashligingiz jannatdagi darajangiz qanchalik yuksalayotganligini siz his qila olsangiz, bu to'siqlar hammasi ketadi. Ya'ni siz bugun bahoyingiz yaxshi bo'lmasa ham, siz mana shu yo'lda ekanligingiz o'zi eng katta yutug'ingiz aslida. To'g'ri, siz yaxshi harakat qilishingiz kerak, ba'zida yomon baho olishingiz mumkin, ba'zida yaxshi yodla olmasligingiz mumkin, ba'zida qiynalishingiz mumkin. Lekin bu qiyinchiliklar sizni tushkunlikka tushirmasligi kerak, balki o'sha qiyinchilikdan keyin yana ham yaxshiroq harakat qilishingiz kerak bo'ladi. Qanday qilib yechimini qilishimiz mumkin? Hech bo'lmaganda har kuni siz o'zingizni, ya'ni o'sha yodlagan bir betingizni va yoki yodlagan surangizni yodlab bo'lganingizdan keyin o'zingizga o'zingiz eslating. Mana shundan qancha ajrlar olganingiz haqida eslating. Jannatda har bitta oyat yodlaganingizdan keyin jannatdagi darajangiz ko'payganini. Masalan, o'sha Duha surasini o'zida nechta oyat bor? 9 tami? Adashmasam 9 ta yoki 10 ta. Demak, meni jannatda mana shuncha darajam ko'tardi
ko'tarildi deb o'zingizga o'sha rag'batni bering va o'zingiz o'sha qilayotgan ishingizda, o'sha o'qiyotgan ilmingizda, o'sha o'qigan Qur'oningizda qanchalik qadrli ekanligingizni o'zingizga har kuni bir marta bo'lsa ham darsdan keyin o'zingizga eslatib qo'ying. Chunki bizni hozir bu darslarimizda qatnashayotganlar ko'p ayollar, ko'p kelinlar va bularni ya'ni yosh bolalardan ko'ra farqliroqda. Yosh bolalarda masalan bir sura yodlasa yoki bir bet yodlasa yoki bir pora yodlasa, onasi voy mashalloh mana yodlading, qara zo'rsan deb maqtab, sal qadrlaydi-da, o'shanga aldanib bo'lsa ham yodlab o'qishini davom ettira oladi. Bu yerdagi ko'p o'quvchilarimiz ayollar bo'lgani uchun ham bu narsani masalan yonidagi odamlardan ola olmasligi mumkin va ularni ola olmasligi, ya'ni yonidagi insonlardan emas, balki uni o'zingiz ham o'zingizga qilishingiz mumkin. Mana shu tarafdan qilishingiz kerak va ruhiy, ya'ni o'sha ichki o'zingizga bo'lgan ishonchingizni ko'tarishingizga har kuni hech bo'lmaganda bir marta bo'lsa ham o'zingizga eslatib bu yo'lda davom etishingiz kerak bo'ladi. Bo'lmasa inson ya'ni shunaqa nimada, ya'ni inson zaif. Ozgina shayton "Voy sendan ishlasa bo'lmaydi" degan ozgina salbiy gaplardan o'sha biz aldanib, tushkunlikka tushib, o'zimizni kamsitib, qilayotgan ishimizni ham ko'rmasdan dunyoga sho'ng'ib ketishimiz hech gap emas. Qimmat soatlar bilan yoki qimmat ko'ylaklar bilan yoki yuzimizga suradigan 50 qavatlik makiyajlar bilan bizni qadrimiz bu bilan belgilanmasligi kerak. Biz o'shalarni qilsakkina bizni qadrimiz baland bo'lib qolmasligi kerak. Biz qadrimizni faqatgina mana shu yo'llardan izlab, mana shu yo'llardan o'zimizni qadrimizni belgilay olishimiz mumkin-da. Chunki hozirgi zamonda, ayniqsa o'sha telefonlarda, reklamalarda, kinolarda bu narsani juda ham reklamasi kuchayib ketgan. Ya'ni eng zo'r ko'ylakni kiysa, bu eng qadrli ayol, eng puli ko'p bo'lsa va yoki zo'r narsalar kiygan bo'lsa, zo'r sumkalar taqqan bo'lsa, bitta sumkani hattoki subhanalloh, ya'ni necha ming dollarga oladigan insonlar bor ekanda, o'sha sumkani nimaga o'shancha pul berib oladi? O'sha sumkasi bilan, o'sha taqqan sumkasi bilan qadrini sotib olgandek bo'ladi-da ular. Ya'ni shuni kiysam meni qadrim baland bo'ladi deb o'ylaydi. Bu aslida noto'g'ri. Bu dunyodagi juda ham keraksiz bo'lgan o'lchov. Bizning asl o'lchovimiz oxiratda bo'ladi, inshaalloh. Ikkinchi to'siqqa o'tadigan bo'lsak, bu vaqt va tartib yetishmasligi. Vaqt va tartib yetishmasligiga nimalar kirishligi mumkin? Albatta, agar oilaviy ayol qizlarimiz bo'lsa, uy ishlari va yoki ko'cha ishi, bolalar va yoki o'sha ijtimoiy majburiyatlar, masalan, qaynona-qaynotaga qarashlik va yoki mehmonlar kelib qolishligi va shunga o'xshash ko'plab vazifalar sizni ilmga vaqt ajratishingizni qiyinlashtiradi. Va bu ham sizni eng katta to'siqlaringizdan bittasi bo'ladi. To'g'rimi? Siz endi dars qilaman deb o'tirsangiz, kimdir chaqirib qoladi va yoki endi dars qilaman deb o'tirsangiz, bolangiz yig'lab qoladi va yoki endi darsga o'tiraman desangiz, uy ovqatini qilishingiz kerak va yoki ko'chada ishlaydigan ayollarimiz ham bor masalanda, ko'cha ishidan charchab kelasizda, darsga o'tiray desangiz, boshingiz og'riydi, holsizlanasiz, umuman xuddi hech narsa qilishga qodir bo'lmagandek tuyulasiz, to'g'rimi? Ya'ni shunaqa holatga tushib qolishingiz mumkin bo'ladi. Bu holatlarda nima qilishlik kerak? Va yoki chalg'ishlik. Masalan, telefon bilan chalg'ishlik va yoki o'sha Instagram bo'lsin, Facebook bo'lsin va yoki kinolar, har xil seriallar, bular hammasi sizni diqqatingizni chalg'itishligi mumkin. Bu ham asosiy o'sha ikkinchi to'siqning asosiy narsalaridan biri. Ya'ni aynan sizni vaqtingizni tartiblamasligingizga, chalg'ishingizga asosiy to'sqinlik qiladigan narsalardan biri. Demak, bulardan biz qanday qilib xalos bo'lamiz? Bu muammolardan qanday xalos qilamiz? Alohida uyga chiqib ketaylik desak, buning ilojisi yo'q. Bolalaringizni tashlab keta olmaysiz. Uydagilarni tashlab keta olmaysiz. Hammasini bir chekkaga qo'yib, faqat dars qilaman, bo'ldi, nima bo'lsa bo'lsin deb ham o'tira olmaysiz. Chunki nima qiladi kechasi? Ovqat so'rashadi kelganda va yoki ishingizni qilmaganingizdan keyin gap eshitishingiz mumkin va yoki o'sha qilib qo'ymagan ishingiz tufayli o'zingizni ilmingizga gap tekkizdirib qo'yishingiz mumkin bo'ladi. Buni yechimini biz qanday qilishimiz mumkin?
Ya'ni qaysi yo'llar bilan bu narsalarni tartiblab, bu narsalarni ham uyga, ham ishga, ham darslarga vaqt ajrata olamiz. Qanday qilib? Bulardan yechimlarini, ya'ni bir nechta yechimi bor. Eng asosiysi yoki menga eng qulayi deb o'ylaganim bu yechimlardan birinchisi vaqtni bloklash. Bu nima degani? Siz ertalab va kechqurun va yoki ertalab obed, ya'ni 2 mahal siz o'zingizga o'sha vaqtni xuddi sizga o'sha soat bloklangandek faraz qilasiz. O'sha vaqt, o'sha soat faqat sizni darsingiz uchun, sizni ilmingiz uchun bloklangandek his qilasiz. Ya'ni u vaqtga hech narsa sig'maydi. U vaqtga ish ham sig'maydi. U vaqtga bolaga qarash bo'lsin, ovqat qilish bo'lsin, bu narsalar hech qaysi sig'maydi. Bu vaqtga faqat va faqat sizni Qur'on o'qishingiz va yoki muallimsoni o'qish darsingiz va yoki o'sha vazifangizni bajarishligingiz uchun belgilangan vaqt bo'ladi, xolos. Lekin buni belgilashlikdan oldin albatta sizga munosib bo'lgan vaqtni belgilashingiz kerak bo'ladi. Masalan, bomdoddan keyin 5 dan 6 gacha bo'lgan vaqt. Masalan, 1 soat eng sof soat, eng masalan hech kim chalg'itmaydigan, hech kim sizga qaramaydigan, hech kim bu soatda sizdan ish talab qilmaydi ham, to'g'rimi? Hali hamma uxlayotgan bo'ladi va yoki hamma dam olayotgan vaqt bo'ladi, ya'ni illoki 6 dan keyin choy tayyorlashingiz mumkin, bolalaringizni tayyorlashingiz mumkin. Undan oldingi 1 soat. Mana shu soatni siz bloklangan vaqt deb yozib qo'yasiz o'zingizga. Va o'sha bloklangan deganingizni o'zidayoq sizni fikringizda, o'sha aqlingizda bo'ldi, u soatda darsdan boshqa hech narsa sig'maydi menga degan narsa bo'ladi va dars qilayotganingizda bolangizga ham, ishingizga ham, ovqatingizga ham va yoki telefonga ham hech narsaga chalg'imaydigan vaqtingiz bo'ladi. O'sha 1 soat ichida faqatgina va faqatgina dars bilan mashg'ul bo'lasiz. Va bu birinchi smenasi, ya'ni ertalabki 1 soat, ikkinchi soatini xohlang obeddan keyinga qiling, xohlang uyqudan oldin, ya'ni uxlashdan oldin, masalan deylik 9 dan 10 gacha va yoki 10 dan 11 gacha bo'lgan, hamma masalan serial ko'rib, telefon ko'rib va yoki dam olib o'tirgan paytda aynan siz kitobingiz bilan mashg'ul bo'ladigan vaqtingiz bo'lsin. Demak, birinchi yechimimiz vaqtimizni aynan qaysi soatini biz bloklaymiz, mana shuni oldindan belgilab, oldindan aniqlab qo'yamiz. Ikkinchisi, buni ko'pchilik eshitgan bo'lishi mumkin. Masalan, ba'zilar 1 soat boshdan oxirigacha dars qilishlikka qurbi yetmasligi mumkin, toqati yetmasligi mumkin. Ozgina o'qiydi-da, voy dod, boshim og'rib ketdi, voy, nimam bosimim ko'tarilib ketdi deb bilaman-da men boshim og'rib ketyapti, ustoz, men dars qila olmayapman, nima qilishim kerak deydiganlar bor. Va yoki voy, men toqatim yetmayapti, dars qila olmayapman, sanoqlar qila olmayapman, ustoz, siz aytayotgan sanoqlarni qila olmayapman deydiganlar bor. O'zining sog'ligidan yoki yuragi bardosh bera olmasligidan. Bu narsalarni men to'g'ri tushunaman, chunki ilm olishlik o'ziga yarasha nimasi bor, og'irligi bor, o'ziga yarasha hattoki sovuqlik ham deyiladi. Ya'ni ilm olishlik sovuqlik deyiladi. Shuni men boshida eshitganimda haqiqatan hayron bo'lganman. Ya'ni ilm olishlik, ilm bu sovuqlik ekan. O'shaning uchun ham bizga issiqlik beradigan narsalar yesak, yana ham ilm o'qishimizni, ilm o'rganishimizni yana ham yengillashtiramiz. Hifz guruhidagi qizlarim bu narsani juda yaxshi bilishadi, to'g'rimi? Ilm olishlik bu sovuqlik, ya'ni shuning uchun ham dars qilganingizda muzlab ketasiz yoki o'sha immunitetningiz tushib ketganga o'xshaydi yoki o'sha davleniyasi tushib ketganga o'xshaydi, boshingiz orqasi og'riydi. Bular hammasi hamma insonda bo'ladigan tabiiy holatlar. Ya'ni siz bularni to'g'ri tushunsangiz agar, o'sha holatga keldingizmi, bo'ldi, menda o'sha holat kelyapti, ya'ni ilm olayotganim og'irligi ta'sirli bo'lyapti deysizda, shartta turasiz, bitta kofe damlaysiz, shartta turasiz, bitta novvot choy damlaysizda, oldingizga olib kelib olib, ichib davom ettirasiz. O'sha 2 minut damlab kelguningizgacha ham miyangiz ancha nima bo'ladi? Rohatlanib olgan bo'ladi. Va yoki men oldinlari ko'p aytganman, o'sha xurmo bo'lsin, yong'oq bo'lsin, shunga o'xshash 3-4 ta narsalar olib kelib oling. Har charchaganingizda yo nimadir bo'lganda og'zingizga bitta solasiz. Mayizmi, shunga o'xshash narsa solib oling. Hozir ayniqsa uzumlar chiqqan payt, to'g'rimi? Bir bog' uzum olib kelingda, har nima bo'lganingizda bitta og'zingizga soling. Har toqatingiz tugaganda yoki zerikdim deb endi yopmoqchi bo'lganingizda 2-3 ta uzum yeb oling. Mana shu shaklda o'zingizni aldab o'zingizga dars qildirib olasiz. 3 soat boshingizni ko'tarmasdan o'qishingiz kerak emas bizga. Unda siz ham charchaysiz, ham boshingiz og'rib qoladi, ham ilmdan ham sovib ketasiz.
o'zingiz ham qiynalib ketasiz. Biz aytayotgan natijani siz chiqarib bera olmaysiz. Ya'ni sifatli dars qila olmaysiz. Shu sababdan ham sifatli dars qilmoqchi bo'lsangiz agar, unda o'zingizni aldab, orada ozgina damlar berib, ozgina o'sha immunitetingizni ko'taradigan, qoningizni ko'paytiradigan, ayniqsa hozirgi ayollarda, hozirgi qizlarda juda ham ko'pida qon kamligi bor, to'g'rimi? Qoni kamligi sababidan ham hech narsaga immuniteti yetishmaydi, kuchi yetmaydi. Uyda ya'ni uyda kamgina ishlar bo'lsa ham, o'shalar qilguncha o'sha holi qurib qoladi. Nimaga shular? O'sha qoni kamligidan. Shu holatlarga ham baribir inson, ayniqsa ayol kishi qarashligi kerak. Siz ilm o'rganmoqchimisiz? Ham uyga, ham bolalarga, ham o'zingizning vazifalaringizga, ayollik vazifangizga, ham bundan tashqari ilmga ham o'zingizni bag'ishlayapsizmi? O'zingizni o'sha charchatasizmi shu narsalarda? Demak, unga yarasha o'zingizga o'sha charchab qolmasligingiz uchun oldini oladigan narsalar qilishingiz kerak. Aynan bu ikkinchi yechim, ya'ni ikkinchi uslub pomodoro deb qo'yishadi. Pomidor uslubi, ya'ni pomidor uslubi, ya'ni 25 daqiqa zo'r qilib dars o'qiysiz, 5 minut o'zingizga tanaffus berasiz. Yana 25 minut dars qilasiz, yana 5 minut tanaffus berasiz. Yana 25 minut dars o'qiysiz, yana 5 minut nima qilasiz? Tanaffus berasiz. Mana shu shaklda 2 soat, 3 soat bemalol charchamasdan dars qilishingiz mumkin. Mana bu ikkinchi to'siqimiz edi va uni ikkita yechimi edi. Demak, ikkinchi to'sig'imiz vaqt yetishmasligi va yoki tartib yetishmasligi yoki chalg'itadigan narsalarni ko'pligi. Demak, biz vaqt yetishmasligiga nima dedik? Birinchi nimamiz vaqtni bloklash. Ya'ni aynan o'sha siz bloklagan soatingizda faqat va faqat dars bilan mashg'ul bo'lasiz. Undan keyin boshqa ishlar bilan va undan oldin ham boshqa ishlar bilan mashg'ul bo'lib, ularni bitirib, aynan o'sha bloklangan soatgacha siz hamma ishlaringizni, uy ishi bo'lsin, bolalar bo'lsin va yoki uy vazifalari bo'lsin, qanaqa ishlaringiz bor, o'shalar hammasini bitirib bo'lib, bloklangan soatga bo'shab turasiz va bloklangan soatingizda ilmga o'zingizni ajratasiz. Ikkinchi yechimimiz nima ekan? Pomidor uslubi. Aynan o'zingizni chalg'itishlik texnikalari bilan o'zingizni zeriktirmagan holatda dars qilasiz. Ya'ni orada o'zingizni rag'batlantirib 5 daqiqa tanaffus bergan holatda. Endi bu 5 daqiqamiz yarim soat, 2 soat, 3 soatga cho'zilib ketmasligi kerak. Ayniqsa telefon bilan chalg'iydigan bo'lsangiz, telefon kirib ketadigan bo'lsangiz, 5 daqiqa emas, bu necha soatlarga cho'zilib ketishi mumkin. Shu narsadan ehtiyot bo'lishingiz kerak bo'ladi. Uchinchi to'siqqa o'tadigan bo'lsak, oxirgi to'sig'imiz uslub bilmaslik, uslub yetishmasligi. Ya'ni noto'g'ri o'rganishlik va yoki samarali o'qishlikni va yoki samarali o'rganishlikni bilmaslik. Bu ham eng katta to'siqlardan biri. Ya'ni siz o'rganayotgan narsangizni va yoki o'qiyotgan kitobingizni qaysi uslubda o'qishlikni va yoki qaysi uslubda dars qilishlikni uslublarini bilmaydigan bo'lsangiz va yoki o'sha rejasini to'liq bilmaydigan bo'lsangiz, unda o'sha kitobni va yoki o'sha darslikni siz oxirigacha o'qib yeta olmaysiz. Ilmni har bitta sohani o'ziga yarasha uslublari bor, o'ziga yarasha texnikalari bor, to'g'rimi? Xuddi shunday Qur'on o'qishning ham o'ziga yarasha uslublari bor, xuddi shunday Qur'on yodlashning ham o'ziga yarasha usullari bor va hattoki muallimsonini ham o'qishlikni o'ziga yarasha uslubi bor ekan. 3 bosqichni to'liq tugatgan qizlarimiz bu haqida menimcha to'liq fikrga ega bo'lishgan, to'g'rimi qizlar? Ya'ni muallimsoni kitobini ham hattoki o'ziga yarasha o'qish uslubi bor, o'qitish uslubi bor va o'rganish uslubi bor. Siz bu uslublarni bilmasdan turib, boshdan oxirigacha azru, izru, urzru deb o'qib ketaversangiz, boshdan oxirigacha va yoki oxirigacha ham yetkazmasdan yarmini o'zidan Qur'onga tushib ketadigan bo'lsangiz, albatta siz natijangiz siz kutgandaqa bo'lmaydi. To'g'rimi? Siz muallim sonini hattoki mana qanaqa uslubda o'qishligini 3 oy davomida bildinglar. Muallim soni kitobini hattoki 3 ga bo'lib o'qishlik kerakligini mana shu kurslarda, mana shu darsliklarimizda tushunib yetdinglar, to'g'rimi? Mana shu muallim sonini o'qiganinglarning o'zidayoq sizlar uslubni qanchalik muhim ekanligini bildinglar. Demak, ilm olishlikda, ilm o'rganishlikda sizda yetarli uslub bo'lsa va yoki uslub biladigan ustozda o'qiydigan bo'lsangiz, siz ozgina muddatda, qisqa muddatda juda ko'p narsalarni bemalol anglay olasiz, juda ko'p narsalarni tushunib yetasiz va juda ko'p narsalarni qamrab olib o'sha bilimingizni yetarli darajada chiqara olasiz. Agar siz uslub bilmaydigan bo'lsangiz, muallim sonini 10 yil o'qisangiz ham hattoki bir natijaga chiqa olmaysiz. 5 marta qaytarsangiz ham, 3 marta qaytarsangiz ham, 4 martalab o'qisangiz ham
shu qilib yodlab olsangiz ham, hattoki agar uslub bilmasdan o'qiydigan bo'lsangiz, bunda siz bir natijaga chiqa olmaysiz. Siz aynan hozirgi kurslarda, ya'ni hozir mana muallim soni o'qiyotgan qizlarimiz bor, Qur'on yodlayotgan qizlarimiz bor, to'g'rimi? Hammani o'ziga yarasha uslubi bor. Hamma darslarni o'ziga yarasha dars qilish uslubi bor. Siz hozir qaysi uslubdan qo'llanib yoki biz o'rgatayotgan o'sha uslublarni to'liq qo'llanib dars qilyapsizmi yoki yo'qmi? Birinchi o'rinda shuni tekshiring. Siz biz berayotgan uslublar bilan dars qilyapsizmi yoki yo'qmi? Biz aytayotgan uslublar, masalan, eshitish uslubi va eshitishda ham qanchalik necha marotaba eshitishlik uslublari va yoki qaytarish, takror uslubi, ya'ni o'sha tilingiz bilan nutq qilasiz, quloqingiz bilan eshitasiz, o'sha xatoingizni eshitasiz, qanchalik to'g'ri o'qiyapsiz, qanchalik noto'g'ri o'qiyapsiz. Mana shularni haqiqatan takrorlayapsizmi? Va yoki yozish uslubi bilan o'rganishlik, masalan, har bitta darslikni yozma shaklda konspekt qilib, hattoki muallim sonidagi o'sha darsliklardagi har bitta aytilgan gaplargacha, o'sha har bitta kalimaga berilgan tanbehlargacha yozib boryapsizlar, masalan. O'sha uslubni to'liq siz qo'llayapsizmi yoki yo'qmi? Va yoki Qur'on bosqichdagi qizlarga keladigan bo'lsak, sizga berilgan vazifa, ya'ni siz yodlashingiz kerak bo'lgan suralarni tinglayapsizmi? Sizga berilgan o'sha darsliklarni to'liq tinglab, to'liq takror qilib, to'liq o'sha qiroatlardan foydalanyapsizmi? Takrorlaringizni to'g'ri qilyapsizmi? O'sha yodlash uslublarini to'g'ri bajara olyapsizmi? Ya'ni har bitta oyatni birinchi o'rinda yodlab olasiz, keyin 3 ta oyatni bitta qilib jamlaysiz, keyin yana 3 ta oyat yodlaysiz, keyin 6 ta oyatni bitta qilib jamlaysiz, masalan. Keyin o'sha surani boshidan oxirigacha bitta qilib jamlab kimgadir topshirasiz uydagi va yoki o'rtoqlaringizdan kimgadir topshirasiz. Ana undan keyin ustozga topshiryapsizmi? Mana shu uslublarni to'liq qo'llanyapsizmi? Siz o'zingiz tekshiring. Agar haqiqatan hammasini qo'llanayotgan bo'lsangiz, albatta siz yaxshi natijaga chiqyapsiz. Demak, bu 3-chi to'sig'imiz uslub bilmasdan dars qilishlik ekan. Bu yerda yana bir nimani aytsak ham bo'ladi. Ya'ni, bo'ldi ustoz, men sizda shuncha o'qidim, endi bu yog'ini o'zim o'qib olaman deydiganlar bo'lishi mumkin. Yoki ustoz, men shu vaqtgacha 10 marta xatm qilganman, shu vaqtgacha o'zim o'qib kelganman Qur'onni, o'zim o'rganganman, hamma harflar o'zim hech bir ustoz ko'rmaganman deydigan o'quvchilar bo'lishi mumkin. Aynan bu o'quvchilar to'g'ri ba'zilari natijaga chiqqan bo'lishi mumkin, lekin ustozsiz uslub bilmasdan ular o'zlari harakat qilishligi 2 baravar, 3 baravar qiyinroq. Shu sababdan ham uslub biladigan ustozda o'qishligi aynan mana shu uslubni birinchi o'rinda yechadigan narsa. Alhamdulillah, sizlar uslub biladigan ustozdasizlar, uslub biladigan yaxshi uslubdagi o'qishdasizlar. Faqatgina endi bu yog'iga sizlar o'sha aytilayotgan uslublarni, o'sha texnikalarni to'g'ri qo'llanyapsizlarmi yoki qo'llanmayapsizlarmi? Yetarlicha dars qilyapsizlarmi yoki dars qilmayapsizlarmi? Haqiqatdan ham o'sha takrorlarni, haqiqatdan ham o'sha guruhga tashlayotgan sanoqiylarni to'liq haqiqiy sanoqlarmi o'sha? Masalan, ba'zilar ustoz 100 ta o'qidim men, 100 marta takror qildi deydi-da, lekin qiroatini eshitsangiz, dars topshirishini 10 martaga ham yetmagan bo'ladi, masalan. Buni albatta ustoz ajrata oladi o'quvchilar orasida. Sababi o'sha ohangdan, o'sha topshirishidan, o'sha o'ziga ishonch bilan topshirishligidan, ovozlarining titrashidan, bular hammasidan siz qanchalik dars qilib, qanchalik o'sha surani ustida va yoki o'sha dars ustida qancha mehnat qilganingiz shunday bilinib turadi. Hozir buni bilmaydi ustoz deb o'ylashingiz mumkin, lekin ertaga o'zingiz qiynalib qolishligingiz hech gap emas. Vazifalarni, o'sha uslublarni to'liq qo'llashlik aynan mana shu 3-chi to'siqni, demak, uslub bilmaslik to'sig'ini asosiy yechimlaridan biri ekan, inshaalloh. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.